Hozir. Ha, bo'ldi. Ashuni olib kel. Voy, блядь. Sizda Bir blok Jaguar. Bir blok Jaguar beraman. Jaguar ichimmi? Nimadir mana shu yerimga taqilyapti. Surun tepaga ozgina. Nimaga? Maqsad noto'g'rida, dedi kichkina bola. Nimaga maqsad noto'g'ri? Men просто shunaqa, men efirda shunaqa gaplashaman xolos, shunaqa hazil qilaman. А так realda unaqa lift bormi deb. To'g'rimi, singlim? Qoningizni yopib oling. Mikrayondanman. Menga похуй, брат, keldimi? Menga похуй deb boshqa nikda. Nik bitta rasmini o'zgartiryapti. Akaxon. Sizda bo'ldi, заебал. Jinnimisan? Nimaga meni deb bo'ladi? Ziram bo'ldi? Qiyshayib qoldi. Qorningiz chiroyli ekan, nima ish qilasiz? Ish qilsanglar qorin chiroyli bo'lmaydi-yu. Shpagat ochadi deymi? Oppoq ekan. Qarangda, eng qizig'ichi, kinnikni tekshirib bo'lgandan keyin qanaqa qilib перевязка qilar ekan demaysizmi? Hmm. Anu, mana faqat только mana bu Blokka ketasan hozir, ey. Nimaga? Yiban. Blokka ketasan hozir. Blok beraverasizmi shunga ham? Ha? Пошел, men o'zbek emasman, men metiskaman. Tamam. O'zbekistonda yashayotgan degani o'zbek degani emas, metiskaman. Men o'zbek emasman. O'zbek bo'lganimda kindigimni tekshirib yurmasdim. Yangi olgan atirimizda. Oyog'im пиздец og'riyapti. Shuning bundan ham пиздец osib ketdi. Soch. Ya, nanderoq turgin. Yo'q. O oldinroq bor. Shortsi kiyib olganman. Nima soching kalta-yu. Ana shu gapingizgacha yebsiz balodek kalta. Uzundan ham o'tib ketdi. O Ko'timdan. ko'tingga to'g'ri tushardi-yu soching. Ko'timdan ham o'tib bo'ldi. Просто man uzunda. Voy, kindigimdan tushib ketibdi. Ебать. Soch tabiiymi deydi. Sen sochingni kesibsan shekilli. Вообще uzun, qalin edi-yu soching. Dazmol qildim, mana bo'yamay qo'yganman, цвет lari o'zgarib ketgan. Mana bu tomoni sariq, bu tomoni to'q коричневый bo'lib turibdi. Sochim bo'yaganim yo'q. Nima, bittasidan olib bersang bo'lmaydimi? Hammasi kerakli odamlarga to'lganda. Жалко desang bo'pti, mayli, bermay qo'yaver. Да, жалко. Qayerdan bilib qoldi жалко ligini? Sikib o'ynayman, haromini bolasi.